Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, qo'y ishqibozi, qo'chqor ishqibozi, sog'liq ishqibozi mana kalonni eta mana va'da berganimizdek xudo xolasi sezon boshlanyapti mana. Olinayotgan joyida yurgan joyida mana videoga chiqaramiz deganimizdek mana boshladik xudo xolasi birinchilardan bo'lasizlar. Xudo xolasi obuna bo'lib qo'yasizlar. Like basıp abone olup basınlayın. Hatta ki Uzbekistan'da, Kırgızistan'da, Tacikistan'da kattan koyu alınsa o şeyden çıkaramız. Bu da halis. Koyla akının dağışır. Yani tuğulup. Koyam dağışır. Hazır. Koçkar kuzlar satın mahçıyken. O şuan hazır. O yan ekelinde. Xudo xolasa hozir ajratiladi mana. Qo'chqorlarni ko'ring. O'zi 2 yashar qo'chqordaq bo'lib ketibdi. Xudo xolasa mana. Sog'liqlar vashi udar. Qo'chqorlar mana. Qo'ylar qani. Boqsa mana shunaqa qo'ydi boq. Bo'lsa qo'y boqmay qo'yish kerak. Ana qo'chqor yo'qshab ketgan sog'liqlar. Bu bo'lsa sog'liqlar. Xudo xolasa obuna bo'lib qo'yasizlar. Like bosib. Poddeshga qilasizlar xudo xolasa zo'rdan chiqarishga harakat qilamiz. Qo'ylar haqiqiy toza meva ekan. Hozir endi qo'zilarni ajratamiz. Suvda aniqlanadi. Eta ko'rsatiladi. Nech bundan olindi, nech bundan chiqariladi, hozir bilamiz. Ete turiste koy var ekan. Tuvar koy. Koç korda yani zor koşun yine. Hani güzel. Güzel ekan. Qo'chqor. İnşallah xudo xolasa addushi qo'ydi zo'rlarni chiqarishga harakat qilamiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Aziz obunachilar, poddeshga qilamiz. Gazini bosamiz. Xudo xolasa birinchilarni ko'rishga harakat qilasizlar. Qo'zi qo'ylar. Qo'ylar qani. Ana ibohlagan ketasi bor-u, uni duqdi. Uni qo'y yerigimni deyanim. Qo'shilib ketmaydim. Alshar to'g'a. Qanday borib salmanda qilib qo'y deyanim. Alshar to'g'a. Ey! Bekim bor endi o'zining yoni bilan.